Sevgi nima, azob, hijronmi yoki dilni mast etuvchimi? Sevgi nima, bu imtihonmi yoki tong payt yig'latuvchi nay? Sevgi nima, ahdu vafomi, dilga cho'kkan xohish xatomi? Sevgi nima, o'tli nafasmi yoki shunchaki orzu havasmi? Sevgi nima, go'zal ijodmi, sevishganlar umrbod shodmi? Sevgi nima, ilohiy kuchmi yoki faqat itoat burchmi? Sevgi nima, bir shirin tushmi yoki sevib so'ng unutishmi? Sevgi nima? Ah, sevgi nima? Ayt. Ayt, kimga keragi bor yaralangan dil? Nega boshqasin sevaman demaydi til? Qoldim bir o'zim dilda og'rig'im bilan. Sog'indim yulduzim, osmon esa baland. Alam, alam, qizig'i yo'q olam. Atrof to'la odam, jargacha bir qadam. Hech kim bermas yordam, dunyo qorong'u g'am. Maylimi so'rasam, maylimi so'rasam, kimlarga beg'ubor boqadi ko'zlaring? Kimni yuzini aytsilaydi qo'llaring? Kimni mehridan so'ng men bo'ldim keraksiz? Nega menga og'ir, nega og'ir sensiz? Yuragim tubida hukm suradi dard. Ichimdan sezaman, sendan kechmog'im shart. Vaqti kelib sendan ayrilishim bilar edim, lek baribir. Sevgi nima, bu azob yoki malham? Bu savolga javob yo'q hatto menda ham. Kuyga solaman dildan chiqqan so'zlarimni, visoling hali ham tark etmaydi o'ylarimni. Sevgi nima o'zi, nega unga intilamiz? Mushkul erishamiz, so'ngra oson yo'qotamiz. Bu dunyoni qutqaruvchi his bo'lsa muhabbat, unda meni hech kim qutqarolmaydi, tavba.